Tezkor. Rasman 2021-yil 1-sentyabrdan oyliklar hamda BHM oshganligi sababli shu sanadan boshlab yo'l harakati qoidalari buzganlik uchun jarimalar miqdori ham oshiriladi. Jarimalar ham oxirgi marta fevralda oshgandi. ZNEFS. Kamar taqmaslik 135 ming so'mga ko'tariladi. Oldingi narx 94 500 so'm. Texnik ko'rik aptechka 135 ming so'm. Oldingi narx 94 500 so'm. Hujjatsiz yurish 270 ming so'm. Oldingi narx 189 ming so'm. Sug'urtasiz haydash 270 ming so'm. Oldingi narx 189 ming so'm. Qizilda o'tish 540 ming so'm. Oldingi narx 378 ming so'm. Noto'g'ri parkovka 540 ming so'm. Oldingi narx 378 ming so'm. Telefonda gaplashish 810 ming so'm. Oldingi narx 567 ming so'm. Raqamsiz haydash 1 million 350 ming so'm. Oldingi narx 945 ming so'm. Tezlikni oshirish 20 km soatiga oshirish 270 ming. Oldingi narx 189 ming so'm. Tezlikni oshirish 20dan 40 gacha 1 million 350 ming so'm. Oldingi narx 945 ming so'm. Tezlikni oshirish 40 km'dan yuqori tezlikka 2 million 430 ming so'm. Oldingi narx 1 million 701 ming so'm. Qarama-qarshi harakatlanish 2 million 700 ming so'm. Oldingi narx 1 million 890 ming so'm. Mast holda haydash 4 million 50 ming so'm. Oldingi narx 2 million 835 ming so'm. Yoki 3 yilgacha pravodan mahrum qilish. Ruxsatsiz tonirovka 6 million 750 ming so'm. Oldingi narx 4 million 725 ming so'm etib belgilanadi. Shuning bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Bizdan uzoqlashmang, dunyo hamdagi O'zbekistondagi barcha yangiliklarni eng birinchilardan bo'lib bizning kanalda tomosha qiling.